üçüncüsü şu çetelde yürgen osha ahli ilimler doğrusida Abdulla Zufar'dan tashqari osha ahli ilimler misol uchun ko'p ma'ruza qilishadi, da'vat qilishadi. Ko'p nima kuzataman, hayron qolaman. Suriyani gapirishadi, jihodga boshlaydi gapirishadi, lekin biron marta Falastin haqida gapirishmagan. Negadir shu narsaga e'tibor berman. Biron marta Falastinni gapirishmagan, Isroilni nima qilib nima ta'qid qilmagan, Falastinni yonlamagan yoki jihodni faqat o'sha musulmon bir davlatga odamlarni jo'natishadi, lekin mana bu yerda bunaqa ahvolda turgan musulmonlarda biron marta bir gapirishmagan. Shunga hayron qolaman. Masalan, Abu Saloh Sodiq Samarqandda endi ular nima jihodga chaqirmasa kerak. Men Sodiq Samarqandda ham ilmli dedingiz. O'sha odam eshitmadim-da, lekin biron marta ma'ruzasini Falastin haqidagi. Endi u Falastin to'g'risida Izroilni bosqinchi davlat ekanligi to'g'risidagi gapirish ular turgan joyda o'ta xavfli. O'ta xavfliligi ularni amniyatiga, xavfsizligiga ta'sir qiladigan darajada. Chunki ularni so'zi bor, gapi bor. Antisemitizm degan qonun ishlaydi ko'p davlatlarda va o'sha qonunga ko'ra ularni talab qilib qolishligi, mamlakatdan deport qilib yuborishligi va o'zi qochib yurgan joyga majbur olib kelib qo'yishligi mumkin. O'shaning uchun juda ehtiyot bo'lishadi. Biz ham ularni qiynab, mana shu gaplarni gapir qo'ldan kelsa deyishlikka ularni asrab indamay turamiz. Lekin gapirishadi, imkon bo'lib qolsa aytishadi. Alloh taolo Falastinni ozod qilsin degan gaplarni qistirib o'tib ketishadi. Lekin siz aytayotgan gap to'g'ri, o'sha G'olon tepaliklari bor. Idlibga yaqin joyda, 19-20 km atrofida, uzoq emas. Hattoki o'sha Rabot deydi, ular chegarada turib G'olon tepaliklarini ko'ra olishadi. Ko'zlari tushib turadi bir-biriga. Ya'ni askarlar vaqt davomida almashib turishligini ko'rishadi, unisi kelib, bunisi ketishligini. G'olon tepaliklari yahudiylarning qo'lida hozir. Ular egallab oldi. Ularning askarlari turibdi. Idlibda yurgan o'sha Sa'd Muxtor Abdulaziz domla birortasi borib G'olon tepaligiga qarab turib haqorat qilib ko'rsin, chaqirib, "Ho, yahudiylar yo'q albattan" desin, tilini sug'urib ularga tiqib qo'yishadi. O'sha o'zlarining jamoalari. Nimaga? Ularga til tekkizma deydi, chunki orqasidan katta zarar kelishi mumkin, fiqhlarni ishlatib olishadi u yoqiga. Gapirisha olmaydi. Ya'ni siz uni qo'ying, jihod deb o'zlariga chaqirishyapti, oldilaridagi G'olon tepaliklarga haddalari sig'maydi. O'q otish u yoqda tursin, tosh ota olmaydi, gap ota olmaydi, gap. Mana men jonli efirda buni da'vo qilyapman. Chiqsinchi ko'raylikchi, o'sha Idlibdagilarni. Qilisha olmaydi, qilisha olmaydi, ixtiyor o'zlarida emas. Qilsa, ularni olib kirib keyin qamab qo'yishadi. Shunaqa endi. Alloh taolo isloq qilsin deymiz. Bosim bo'ladi-da, to'g'rimi? Sodiq Samarqanddagi bosim bor-da shunda, boshqa o'sha siyosiy kuchlar tarafdan. Bosim emas, o'zi u odam siyosiy boshpana olib, ya'ni siyosiy emas, ya'ni Misrdan ketib olgan, O'zbekistonga kela olmaydi, O'zbekistonda qidiruvda, Turkiyada zo'rg'a o'tiribdi. Milliy istixborot tashkilotini nazoratida. Milliy istixborot tashkilotiga atchoq topshiradi, boshqa yo'li yo'q. Darnak ochgan, o'sha darnakda ular ruxsat bergan qog'oz bilan o'tirishadi. Qo'ldan kelgancha dinga xizmat qilaman degan niyati bor, inshaalloh. Alloh taolo niyatini biz bilmaymiz-da. Shunaqa deb yaxshi gumon qilamiz. O'tiradi. Lekin ozgina noto'g'ri gap gapirib qo'ysa, noto'g'ri qadam tashab qo'ysa, muammo tug'dirishadi-da. Turkiyani 50%ga yaqini muxolif. 50% ichida kamida 30-35% islomga muxolif partiyalar. Islomga muxolif, ochiq oydin. CHP muxolif islomga. HDP muxolif islomga, kurdlar. Yana boshqalar turibdi, ular ham o'sha millichilar ham, ya'ni milliy partiya bor, MHP. Davlat Baxchali boshliq. Bu partiya ham hozir islomni, musulmonchilikni gapirib turibdi-da, lekin asli tagidagi ideologiya bizda shu gapni tarqatayotganlar bo'ridan bo'lganmiz, bo'rini avlodimiz, bizi genimizda bo'ri bor deganlar o'sha MHP'ni ideologiyasini tarqatyapti. Panturkizm. Ya'ni panturkizm deganda islomga aloqasi bo'lmagan jamoani gapiryapman men. O'sha tangrichilikni targ'ib qiladigan turk, oliy irq deydigan, millatchilikni da'vo qiladigan jamoalar bor. Ular ham shu muxolif. O'rni kelganda islomni ular tan olmaydi. Shuning uchun u yerda o'tirgan o'zi turkiyalik emas, o'zi boshqa joydan borgan, o'zini mamlakatni qidiruvda bo'lgan odam 7 o'lchab 1 kesadi. Biz o'zi 7 o'lchab 1 kesamiz, ular 70 o'lchab 1 kesadi.
O'shaning uchun bizga gapirishlikda ular hayo qilish kerak. Haqni gapira olmaydi. Haqni gapirishlikda bormi qani? Manaman degani chiqsin, haqni gaplashamiz. Gaplasha olmaydi. Haqni gapirish degani faqat O'zbekistonni gapirish degani emas-da. Ukrainaga o'tirib olgan Mahmud chiqib turib 80% siyonistlar bosib olgan Ukrainani desinchi? 80% hukumatni siyonistlar bosib olgan. Millatchilikni targ'ib qilib yotibdi Ukrainada. Millatchiligini. Uni gapirmaydi, haqni gapir deb qo'yadi. Nima deb haqni gapiray? Pora olgan kim bo'lishdan qat'iy nazar harom ish qilgan bo'ladi. Mana haqni shu gapni gapiraymi? Mana gapirdim. Endi sen ayt. Zelenskiy degin. Sen xoinsan, mamlakatingni sotib Yevropaga labbay deb NATOni yordami bilan, Angliyani yordami bilan mavjud hukumatni ag'darib o'rtaga kelib olgansan sen, noqonuniy odamsan deb ayt. Ayt ommaga chiqib gapir shuni. Ko'raylikchi, gapira olmaydi. Aqli ham yetmaydi, duhi ham yetmaydi bunga. Chunki u joydan o'sha Zelenskiyni tan olgani uchun, fashist davlatni qo'llab-quvvatlayman degani uchun o'tiribdi ular. U davlat Hizb-ut Tahrir Rusiyada taqiqlangan. Shuning uchun ularga joy beryapti. Rusiyada nima taqiqlangan bo'lsa, Ukrainada unga ruxsat bor. Maqsad ham shunaqa. O'zi o'sha kim edi? Amerikalik menimcha bir yozuvchi yozgan edi. Rossiyani muammoga tiqish uchun, Rossiyani muammoga tiqish uchun bizga eng yaxshi ya'ni tayanch nuqta Ukraina degan edi. Biz Ukraina bilan yaxshilab kelishib olsak, Rossiyani muammoga tiqamiz degan. Hozir tiqishyapti muammoga. Mana shu bilan tiqishyapti. Aslida Zelenskiy diplomatik muomala qiladigan munosabatga munosib odam emas. Zelenskiy nima desa ham u ish bo'lmaydi hozir Ukrainada. Orqadagilar nima desa o'shanda o'sha ish bo'ladi. Buni aytisholmaydi. Tushunarliga?